Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Kimga shunaqa пеноблок, газоблок apparatlar kerak bo'lsa, оптом narxlarga yetkazib olib borib ishga tushirib beramiz. Xohlagan turinglarda qoliplarimizdan bor. Qoliplarda muammo yo'q. Tulpali qolip deysizmi, Yorosi. Yoro variant deysizmi, Legoligi. Har xil qoliplarimizdan bor. Qoliplarda muammolar yo'q. Kimga yevro qolip deysizmi, обычный varianti. Kimga shunaqa qoliplar kerak bo'lsa, aloqa chiqarsak, 24 soat ishlaymiz. Обычный variant deysizlarmi? Обычный variant, bu yerda ikkita profil bor. Обычный variant. Обычный, bu yerda bitta profili bor, обычный varianti yana. Kimga shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqarsa, 24 soat ishlaymiz. O'ntaladigan bochkalar deysizlarmi? O'ntaladigan bochkalarimiz ham bor. Qo'shimcha arava desanglar, aravalarimiz ham bor. Qolip, zaxira qoliplarimizdan muammo yo'q. Qoliplarimizdan ko'p. Kimga shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, переработка so'raganlarga переработка qoliplarimiz ham bor. Har xil turda. Kimga shunaqa apparatlar kerak bo'lsa, aloqa chiqarsa, 24 soat ishlaymiz.